at dawn on Tuesday. Erta tongda politsiya yagona milliy harakat muxolifat partiyasi idorasi atrofini o'rab oldi. They forced their way in to arrest its leader. Ular idora ichida bir haftadan beri qamalib olgan partiya rahbari Nika Meliani hibsga olishga shoshildilar. Crowds gathered in central Tbilisi to Meliga 2 yil oldingi aksil hukumat namoyishlariga rol uchun ayblovlar qo'yildi. Bunda norozi olomon Tbilisi markazida to'plandilar. Last week parliament stripped him. O'tgan hafta parlament Meliani deputatlik daxlsizligidan mahrum etdi. Uni hibsga olishga qaror chiqarildi. Ammo shu masala tufayli bosh vazir Georgiy Gaxariya o'z iste'fosini e'lon qilgani hibsni orqaga surib turuvdi. The resignation of the country's prime minister last week. Bosh vazir mening iste'fo maqsadi mamlakatdagi taranglikni yumshatish dedi. Biroq uning vorisining hibs qarori jirosiga kirishgani vaziyatni yanada og'irlashtirishi mumkin. Yangi bosh vazir ushbu maxsus amaliyotni ado etgani uchun politsiyani olqishladi. Nika Melia jinoyatchi. U avval ham jinoyat sodir etgan. Ushbu ikkinchi ish bo'yicha maxsus amaliyotni politsiya o'ta professional ado etdi. Nika Melia hibsi siyosiy inqiroz kuchayotgan vaqtga to'g'ri keldi. Siyosiy muxolifat parlamentni boykot qilmoqda. O'tgan yilgi saylov qallobliklar bilan o'tgan deydi. Mamlakatning xalqaro sheriklari muloqotga chaqirmoqdalar. The country's international partners have urged dialogue. The key words for today more than ever. Bugun mening aytadigan asosiy gapim vaziyatni yumshatish va muzokaralarga qaytish. Bu bizni juda tashvishlantirayotgan taranglikni yumshatadi. Which we find very concerning. Muxolifat yana ko'chalarga chiqdi. Biz yo Meliya ozod etilmaguncha va hukumat yangi saylovga ko'maguncha ortga qaytmaymiz deyishadi ular.